Sonda bizlarda sevgimiz yig'laydi osmonda tushga aylanib qolsa edi dardim qayg'u istirobim azoblarda yonar yurakim bo'lmasa bizlar hech qachon birga ne uchun uchrashdik aytgin nega aytkimlar uchun unutamiz orzuni ayt nimalar sevgilim bo'lolmaydi ololmaydi bizni Fozilxon Alisherxonov. Ukamiz ssenichki obrazlari juda ham chiroyli, o'zlari ham juda ham san'atkor mana shunaqa ko'rinishda bo'lishi kerak. Mana shunaqa deb o'ylayman har doim. Bunda qaraganingizda bir odamlarga ko'ziga yoqadi va приятно. Muzikaga kelganda men shu solfejjoni ustida ozgina ishlab ko'rardim. Chunki mana hozir nechta qo'shiq ukalarimizdan, singillarimizdan eshitgan bo'lsak, sizda eng ko'p ma'lumcha hozir notalardan uyaqa buyaqa chiqib ketish hozir ko'proq kuzatildi. Agarda shu narsalarni keyinchalikda yo'lga qo'ysangiz, men o'ylayman hammasi juda ham yaxshi bo'ladi. Ko'rinishingizga, kiyinishingizga gap bo'lishi mumkin emas. No mana mana shu hozir aytib o'tgan narsani bitta to'g'rilab o'tsangiz, qolgani yaxshi bo'ladi. Rahmat. Alisher Karimov. Fozilxon, men bugun shu zalga kelganda birinchi so'radim, Fozilxon o'tdimi shu turga? Очень вы меня впечатлили в прошлом туре, очень вы так свободно владеете голосом. Сегодня эта свобода тоже чувствовалась. Ну, конечно, не могу не сказать о погрешностях, которые были. Ну, вот я не знаю, это все лично для меня скрывается вот за вот этой такой высокой культурой у вас, когда вы находитесь на сцене. Я хочу пожелать вам концентрации больше в следующих турах. Ну, конечно же, я думаю, вы пройдете дальше. Молодец. Спасибо. Рахмат. Муниса. Фазилхан, энди биз сиз билан репетицияда гаплашганмиз, сизда дард to'g'risida gaplashganmiz. Dard bor, lekin falsh ko'p. Har doimgidek o'shanda ham sizga aytuvdim-a bu narsani to'g'risida. Dixanie yetishmay turdi.
qanaqadir joyda. Va juda ham ko'p kerakmas melizmatikalar, kerakmas notalar, kerakmas narsalar qildingiz. Ashulada eng asosiysi bu albatta ko'payib ketish ham kerak emas-da, kam ham bo'lish kerak emas, to'g'rimi Zohirshoh? O'sha serединаni ushlab turish kerak. Shu uchun ham siz shu loyihadasiz, biz birgalikda shu narsani ustadan ishlaymiz. Va albatta garmoniya, nimadir garmoniya bilan bo'ldi yoki menga tuyuldimi? Nimadir o'zgartirgisiz keldimi? Boshqacha etkisiz keldimi? Nima bo'ldi? Menga tushuntiring. Shu ashlani shunaqa sezdim. Shunaqa sezdingiz. Demak, muzikantlar boshqa narsani chaldi, siz boshqa narsani et berdingiz shunga. To'g'rimi? Shunaqa chiqyaptim? Yo'q, bu ishlangan edi. Balkim hayajondir. Balkim. Siz tushunasiz nima to'g'risida aytyapman, chunki stilistika bitta bo'lish kerak deb baribir. Anu cover qilayotganingizda ham yoki siz sezdim deyapsiz, lekin siz yaxshi aytsangiz boshqa gap-da. A sezib yomon narsa qilsangiz bu juda katta xato. Chunki muxlislar hech qachon bu narsani kechirmaydi sizga. Mana ustozlarim shunaqa deyishgan menga, shu uchun doim harakat qilaman. Aytishardi de menga, Munisa ishlasang, qilsang zo'r narsa qilgin, yoki qilolmasang lucha vobshe qilmagin deyishardi-da ustozlarim. Shu uchun sizga ham shu narsani yetkazmoqchiman. Va boshqa narsada tashqi ko'rinishingiz juda ham chiroyli va Rashid akamga o'xshab ketar ekan. Rahmat. Ijodlariga taqlid qilamiz. Albatta. Mana ko'rib turibsiz, va sezib. Zohir aka. Fozilxon akajon, Rashid akam aytgandek, artist degan ko'rinishni egasi bo'lib turibsiz sahnada. Faqat endi ko'proq mehnat qilish kerak. Hammasi oldinda, hali yoshsiz. 22 yosh, hali ancha ishlar oldinda. Yomon emas. Shu Rashid akam aytgandek, Alisher akam aytgandek, Munisaxon aytgandek, sal nuansda bo'ldi. Yo'q emas, endi rostini aytish kerak. Lekin siz endi shu konservatoriyada o'qib, harakat qilib yurgan bolasiz. O'zingiz u yog'ini endi to'g'irlab olasiz degan umiddaman. Sağ olun. Rahmat. Sizni kuzatib qo'yamiz. Rahmat. Ishtirok uchun tashakkur. Mana bu qarsaklar esa sizga. Qadrli tomoshabinlar, biz davom etamiz. Navbati yetgan ishtirokchini birgalikda tinglaymiz.